Salam dostlar, ushbu vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Men Uyg'urimiz Ro'z Said. Bugun anglaydiganinglar shoir Ro'z Saidning Tepchan Alyub g'azaliga yozilgan Yar bo'lolmayman sana nomli taxmisi. Çağlama ahmaq meni darkor bo'lolmayman sana. Nazlanib kulma faqat hamkor bo'lolmayman sana. Hem peyimga tushmagin xerdor bo'lolmayman sana. Yar bo'lolmayman sana, dildor bo'lolmayman sana. Başqa xushdaring turib, xushdor bo'lolmayman sana. Yoshligim, poshsholigim, guldek chig'im deb yayrading. Söygüge qo'yding baha, arzonu qimmat ayırding. O'ylamay atangni kim bir imlasa ming sayriding. Dam bu shaqda sayrasang, bir dam o'shaqni qayriding. Bir qararing yo'q ekan, gulzar bo'lolmayman sana. Chin sadoqat ham vafo, bilsang muhabbatning jini. Aytqina senda uning bir zarrasi bormi qani? U emas mekkargı pul, ravandining bog'day deni. Sen manga yolg'on kulib, rast kuldirolmaysan meni. Men mi yolg'on kulkilik, ruxsar bo'lolmayman sana. Aqmag'ay aldamchilik, aldamchining oqqay yeshi. Tekkisi aldamchining ko'ksiga pak söygü teshi. Yarsiz o'tmak qiyin, bu haq tabiatning ishi. Bu bozorda ming kishi, lekin ko'ngilda bir kishi. Yar bo'larman birsiga, zinhar bo'lolmayman